Muhim 24 daqiqalar ichida qisqa xabarlar. MDH maxsus xizmatlari rahbarlari Samarqandda uchrashadi. Joriy yilning 16-17 oktyabr kunlari Samarqand shahrida MDHga a'zo davlatlar xavfsizlik organlari va maxsus xizmatlari rahbarlari kengashining 57 majlisi, shuningdek, razvedka xizmatlari rahbarlarining 21 majlisi bo'lib o'tadi. Majlislarda Ozarbayjon, Armaniston, Belarus, Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya, Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekiston delegatsiyalari ishtirok etadi. Shuningdek, MDH ijroiya qo'mitasi va aksilterror markazi vakillari ham qatnashadi. Tadbirlar doirasida xalqaro terrorizm, ekstremizm, transmilliy jinoyatchilik va axborot xavfsizligiga qarshi kurashish masalalari muhokama qilinadi. Tomonlar xavfsizlik bo'yicha hamkorlikni mustahkamlash va o'zaro harakatlarni muvofiqlashtirish yuzasidan aniq vazifalarni belgilab oladi. Bizda shoshilinch xabar. Rossiyadagi o'zbekistonliklar internet va SMSsiz qolishdi. Rossiya hududida bo'lgan O'zbekiston mobil operatorlari abonentlari roamingda jiddiy nosozlikka duch kelishmoqda. Ya'ni SMS va mobil internet ishlamayapti. Bunga Rossiyada joriy etilgan cheklovlar sabab bo'lgan, deyiladi xabarlarda. Hozircha aloqani tiklash muddati ma'lum emas. Xitoyda sobiq vazir shartli o'lim jazosiga hukm qilindi. Kecha 14 oktyabr kuni Xitoyda Van Bo ismli mansabdor poraxo'rlikda ayblanib, o'lim jazosiga hukm qilindi. Bu haqda China Daily nashri xabar berdi. Van Bo Ichki Mo'g'uliston Muxtor viloyati Xalq kongressi doimiy qo'mitasi raisining sobiq o'rinbosari edi. U umrbod siyosiy huquqlardan mahrum qilindi va uning barcha shaxsiy mol-mulki musodara qilindi. U 2003-yilning birinchi yarmidan 2024 yilning may oyigacha o'z mansab mavqeini suiiste'mol qilib, jami 449 million yuan, ya'ni 58,5 million dollar miqdorida pora olgan. Sudlanuvchi o'z aybiga to'liq iqror bo'lgani va tergov bilan hamkorlik qilayotgani uchun hukm ijrosi yana 2 yilga kechiktirilgan.